Endi keyingi qismga o'tadigan bo'lsak, bu men birinchi ishimga tayyormanmi degan qism. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, siz birinchi ishingizga tayyormisiz? Bu savolga demak javob olamiz. O'zi hozirda junior dasturchilarga keladigan bo'lsak, ular ikki xil turdagi desak bo'ladi. Birinchisi hali bilimi yetmaydigan, ya'ni hali junior dasturchi bo'lib ishga kirishga bilimi yetmaydigan. Ikkinchisi bo'lsa, ishga allaqachon kirish kerak bo'lgan dasturchilar, lekin hali ham bir doira desak yoki anaqa desak, o'shaning atrofida aylanib yurganlarni aytsak bo'ladi. Birinchi bo'lib, hali bilimi yetmaydigan junior dasturchilarga keladigan bo'lsak, hozir men Telegram kanalimda yoki Telegram guruhimda ham ko'p savollar olaman. HTML yoki CSS bilib ishga kirsam bo'ladimi? Yoki HTML, CSS masalan 2 oy o'rgandim, ishga kirsam bo'ladimi? Shunaqa ko'p savollar bo'ladi. Men o'ylayman, faqat web qismini oladigan bo'lsa, HTML va CSS bilish ishga kirishga yetarli bo'lmaydi. Chunki HTML va CSS bilgandan keyin hali sizlar loyihaga unaqa ko'p o'zingizlarning foydalarni kirita olmaysizlar. Masalan, HTML, CSS ga qo'shimcha ravishda JavaScript bilsanglar yoki unga qo'shimcha ravishda qaysidir frameworkni bilsanglar, ishga kirishinglar demak osonroq bo'ladi. Undan tashqari faqatgina nazariy jihatdan bilimga ega bo'lganlar bor, lekin amaliyotda hali hech narsa qilib ko'rmagan. Boshqacha qilib aytganda, portfolioga hali ega bo'lmaganlar ishga kirishga men voqli deb o'ylayman. Chunki ishga kirishda bu narsalar talab qilinadi. Portfolio qilgan ishlar shuning uchun bu siz ishga kirish demak ilojsiz desa ham bo'ladi. Keyingisi ishga allaqachon kirish kerak bo'lgan dasturchilarga aytadigan bo'lsak, bular nazariy jihatdan demak puxta bilimga ega bo'lganlar. Bular masalan agar HTML, CSS yaxshi biladigan, JavaScriptdan ham demak puxta bilimga ega bo'lgan, balki yana bir frameworkni bilib, o'zini ustida ishlab, loyihalar qilib ko'rgan. Bu loyiha productionga chiqqan yoki bir hamma ishlatayotgan, ko'plar ishlatayotgan loyiha bo'lishi shart emas, o'zi uchun, ya'ni o'zini bilimlarini, nazariyada olgan bilimlarini amaliyotda ko'rsatib berish uchun, ko'rsatib berishda yetarli bo'lgan bir loyiha qilgan bo'lsa ham, demak bu loyiha hisoblanadi. Demak, ikki xil bo'lib oldik. Birinchisi, qo'pol qilib aytganda, faqatgina Hello World chiqarib ko'rganlar, bu hali ishga topshirish vaqtli deb o'ylayman. Bular hali o'z ustida ishlash kerak. Kerakli, demak, nazariy jihatdan bilimlarga ega bo'lish kerak va undan tashqari amaliyotga ega bo'lib, portfolio yaratib olish kerak. Ikkinchi qism, demak, portfolioga ega va nazariy bilimlarni, demak, puxta egallagan dasturchilarni, demak, bu ishga allaqachon kirish kerak deb aytaman. Qo'shimcha qilasizmi, Muhammad aka? To'g'ri. O'sha, ya'ni siz aytgandek, umumiy hisobda o'sha gaplaringiz to'g'ri. Ya'ni bular o'sha anaqada umumiy hisobda o'zlarining ishlarini topib olishlari kerak birinchi etapda. Va o'shanda tajriba olishlari kerak deb bilamiz. Anaqa davom ettiravering o'zingiz, anaqada xudo xolasa. Xo'p, endi keyingi qism bo'ldi, keyingi qism birinchi ishni qayerdan qidiramiz? Demak, bundan oldingi qismda bilib oldik, tayyormisiz yo'qmi? Agar sizni javobingiz ha, men tayyorman degan javob bo'lar ekan bo'lsa, ikkinchisi ish qidirishga tushamiz. Ish qidirishga keladigan bo'lsak, men o'zimni shuncha yillik tajribam, shu kuzatuvlarimdan har doim ishlaydigan deyarli yo'li bu tanish orqali. Demak, agar qaysidir tanish, masalan, o'quv markazida o'qiydigan bo'lsangiz, qaysidir mentoringiz, o'qituvchingiz boshqa kompaniyaga tavsiya qilish mumkin. Yokida o'rtog'ingiz qaysidir IT kompaniyada ishlaydi va sizni qanaqa salohiyatga egaligini biladi, u o'zini IT kompaniyasiga demak taklif qilishi mumkin. Buni rasmiy tilda yana referral deb atashimiz mumkin. Refer qilish, ya'ni yo'naltirish. Demak, tanish bilan ishga kirish bu eng oson bo'ladi. Bu tanish bilan deganda ishga kirib olish yokida bilimi bo'lmasa ham ishga kirish emas, bilimga ega, nazariy jihatdan puxta bilim egallagan, portfoliosi bor, lekin hali ishga kira olmaganlar uchun demak tanish bu eng oson yo'li bo'ladi. Tanishni hech qachon sizlarga kelib ish taklif qilmaydi, sizlar qidirishinglar kerak, o'ylashinglar kerak. Masalan, do'stinglar bo'ladimi, qo'shninglar bo'ladimi, uyalish kerak emas. Sizlar hech kimdan bir nima deydi? Bu tabiiy narsa bo'lishi kerak. Boshqadan borib, masalan, bu yordam so'rash deymizmi yoki qaysidir joyga tavsiya qilish, bu oddiy narsa bo'lishi kerak. Borib, demak, siz o'zingizni portfoliongizni ko'rsatib, o'sha insonga mana shu joyga tavsiya qila olasizmi deb bemalol so'rashinglar mumkin. Ikkinchisi, ish e'lonlari orqali, bu ham juda ko'p qo'llangan usul, ya'ni o'sha kompaniyalar odatda ish e'lonlarini o'zini web sahifasiga, Telegram kanaliga yoki LinkedInda ham juda ko'p o'sha ish e'lonlari bor. Shular orqali demak ishga kirish mumkin. Lekin birinchi holatga nisbatan ozgina buni shans kamroq bo'ladi, chunki baribir kimdir tomonidan tavsiya qilinganingizdan keyin sizga bo'lgan ishonch balandroq bo'ladi. Tavsiya qilgan odamga ishonch bo'lgandan keyin sizga ham ishonch balandroq bo'ladi.